Odatda o'qishga kirish imtihonlari arafasida atrofimizda farzandingizni o'qishga kiritib qo'yaman deydigan, siz pulni tayyorlab qo'yavering, farzandingiz albatta talaba bo'ladi deydiganlar paydo bo'lib qoladi. Eng achinarlisi, bundaylarga ishonmang, kuyib qolasiz deb bot-bot aytilsa ham, ularga ishonib chuv tushadiganlar ham bor oramizda. Xorazmda Urganch davlat universitetiga kirishni niyat qilganlar sal qolsa 4000 AQSh dollarini firibgarga shunday berib yuborar edi. Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Urganch shahar bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda 4000 AQSh dollari evaziga Urganch davlat universitetiga tanishlari orqali o'qishga kiritishni va'da qilgan fuqaroning jinoiy harakatlari fosh etildi. 1986-yilda tug'ilgan fuqaro hech qayerda ishlamasa-da, o'zini Urganch davlat universitetida ishlovchi xodim sifatida ko'rsatadi va Yangi bozor tumanida yashovchi 2 nafar fuqaroning ushbu universitetga o'qishga kirish xohishi borligidan xabar topadi. Fuqaro abituriyentlarni Urganch davlat universitetining jismoniy tarbiya va amaliy san'at yo'nalishiga o'qishga kiritib berish evaziga 4000 AQSh dollari talab qiladi va o'zi talab qilgan 4000 AQSh dollarini olayotgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan ushlandi.